Ana şu taruzlarda kasallanıp bucmayıp ketkenden keyin mana şu Surxondaryoni Qashqadaryoda deylik iqlim sharoitining issiqligini hisobiga taruz urug'larini dalaga tashlaganda nima farqlari bor? Ana shular haqida ozgina suhbatlashsak. Bucmayish yoki kasallarga chidamli yoki chidamsiz bo'lish bu aksariyat holatda o'simlikka shunaqa sharoit yaratib berishimiz kerak. Namlik masalasida ham, temperatura masalasida ham agar imkoni bo'lsa ushlab yana bir shunaqa endi nisbiy namlikka keladigan bo'lsak ana shu tarvuzni yetishtirish bo'yicha biz ustozimiz Agrohouse kompaniyasi birga ishlaganmiz, hamkasbimiz Aybilla akan 2020 yilda mana shu tarvuz yetishtiruvchilar tomonidan juda ham ko'p murojaatlar kelib tushdi Telegram kanalimizdan, YouTube kanalimizdan mana shu tarvuzlarni bujmayib kasallanib yetishtirish qiyinligini ayniqsa mana shu Surxondaryo, Qashqadaryo vohadan juda ko'p murojaatlar kelib tushdi. Mana shu bu yil imkoniyat darajasi salgina bo'lsa ham hali vaqt bor. Mana shu ko'chatlarni tarvuzlarni ko'chat qilib ekib yetishtirish uchun. G'aybulla aka, ana kuni gaplashganimizda mana shu gaplarda ozgina fikrimiz bir-birimizga to'g'ri keldi. Menda ana shu tarvuzlarni kasallanib bujmayib ketgandan keyin mana shu Surxondaryoni Qashqadaryoda deylik iqlim sharoitining issiqligini hisobiga tarvuzlarni ko'chat holatida ertaroq ekib, ertaroq chiqarish kerak degan fikr mavjud edi, o'zi fikrim bor edi. Keyin siz bilan gaplashganimda siz ana shu detal tushuntirib berdingiz. Mana shu narsalarni ozgina suhbatlashsak-da, mana shu bizni ko'rib turadigan YouTube orqali muxlislarimizga ozgina bugun mana shu tarvuz yetishtirish agrotexnikasi, mana shu ko'chat qilganda ustunligi yoki to'g'ridan-to'g'ri tarvuz urug'larini dalaga tashlaganda nima farqlari bor, ana shular haqida ozgina suhbatlashsak, ozgina bilimlaringizdan ulasiz. Bucmayish yoki kasallarga chidamli yoki chidamsiz bo'lish birinchi navbatda bu urug'ga bog'liq. Ya'ni yaxshi sifatli urug' tanlash, urug'ni ham iqlimga moslashgan holatda tanlash ma'qulroq. Terimizni sharoiti qishlab o'tishga yoki sovuq mahalda respublikamizni aksariyat holatda qish bor joydagi sovuq bor joyda Surxondaryo sharoiti Termiz tumanida bitta bahor vohli boshlanadi. Ya'ni bitta aksariyat holatda fevral oyi o'zi bahor hisoblanadi. Iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda nav tanlashga to'g'ri keladi. Misol uchun uzun kunli navlar bor yoki qisqa kunli navlar bor. U uzun kunli deganda, ya'ni bular misol uchun tarvuzlar o'zi aksariyat holatda 65 kundan boshlab pishish muddati 80 kun, 90 kun, 100 kunlagacha boradi. Ha. Biz tanlaydigan navlar, Surxondaryo uchun tanlaydigan navlar 65 kundan 70 kungacha bo'lgani ma'qul. Bitta narsani ham bo'lmasa aniqlik kiritib ketishimiz kerak. Bu yerda gibridlarimiz bor. Misol 60 kun, 55 kundan deylik 70 kungacha va sortlarimiz bor. Hali 10 ming donalik. Ana shu qaysi biri to'g'ri keladi siz aytayotgan? Bizaga aytayotgan sharoitga gibrid ko'proq ma'qul bo'ladi. Ya'ni biz misol uchun 60 kun, 65 kun deyishimizning sababi nima? Misol uchun biz ya'ni har bir dehqon qilmoqchi bo'lgan ishidan manfaat ko'rish kerak. Ya'ni ekkan hosilini ekib, undan ko'proq daromad topish uchun harakat qiladi. Degan nima? Ya'ni o'sha yaxshi urug' tanlab, o'sha biz aytayotgan F1, ya'ni gibrid urug'larni tanlab, 60 kun, 65 kun, borana 70 kungacha chidaydi anaqasi pishadigan navlarni tanlasa, u maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga degan savol tug'iladi. Sababi Surxondaryoda agar siz ekadigan bo'lsangiz, fevral oyini oxiri, mart boshlarida tarvuz ekadigan bo'lsangiz, shu 60 kun, 63 kun bu ko'chatni ekkan kundan hisoblaymiz. Ya'ni ko'chatni dalaga chiqargan vaqtdan hisoblaymiz. Demak, ko'chat vaqtida tayyorlangan vaqtda u o'sha yetishadigan 60-65 kunda ichiga kirmaydi. Yo'q, uning ichiga kirmaydi. Masalan, ko'chatni do'ri, masalan, mana shu kichkina kasetadagi ko'chatni do'ri 25 kunlik bo'lsa, 25 kunlik ko'chatga yana 63 kun vaqt qo'shiladi. O'sha gibrid tarvuzlarda. Ha. Endi siz ekkan kuningizdan, misol uchun, 1 martdan ekkan deganingiz bo'shalasangiz, misol uchun, 1 martdan ko'chat yerga ekildi deganda, bu 63 kun, 65 kun sanaysiz. To'g'ri, 1 hosil pishkunga qadar. U degani, ya'ni siz mart oyi, aprel oyi va may 5-chi chislolariga boradi. Surxondaryoda o'zi aprel oyidan boshlab issiq harorat juda tez keladi, temperatura baland bo'lib ketadi. O'sha sharoitgacha siz ya'ni issiq havo kelguncha tarvuzingiz sifatli, chiroyli bo'lib chiqishini oldini olishingiz kerak. Ertaroq pishirishga maqsad qilishimiz kerak bo'ladi. Hozir mana bugun 9-mart, G'aybulla aka, nasib qilsa yaqin bir hafta 10 kunda ichida bu dasturimiz kening YouTube kanalimizga chiqadi.
siz bilan ko'rishib, mana shu suhbat qilishimdan maqsad mana shu ekib yetishtiruvchi dehqonlarimizga imkoniyat darajasida mana shu ekadigan dehqonlarimiz hali aytib o'tdi sifatli urug'larni tanlashi va sifatli urug'larni tanlagandan keyin kunlar qisib ketadigan vaqtgacha bo'lgan holatda ko'chat qilib ertaroq dalaga chiqarib ertaroq hosilni olsa ana shu temperaturadagi ko'tarilib ketishlar bo'lmasin hosilda o'sha kasallik tushadimi yoki tushmaydimi olish mumkin. Hali bir to'xtalib o'tdingiz o'sha namlik masalasida ham, temperatura masalasida ham agar imkon bo'lsa o'shalarni yana bir. Shunaqa. Endi nisbiy namlikka keladigan bo'lsak, misol uchun bahor oylarida yomg'irgarchilik ko'p bo'ladi. Misol uchun o'sha hisobdan biz vohliroq ekishimiz sababi nima? Misol uchun tarvuz yoki qovun, bular hammasi qovoqdoshlar oilasiga kiradi. O'zaro bularni kelib chiqish agar tarixiga taqaladigan bo'lsak, bular Hindiston tomonidan kelgan o'simliklar. Ha. Ya'ni ularni sharoiti issiq, lekin namgarchiligi yuqori bo'lgan sharoitda. Ya'ni shu o'simlikka shunaqa sharoit yaratib berishimiz kerak. Bu sharoit erta ikkan paytingizda hosil bo'ladi. Sochim Surxondaryoda boya ettis kasallik tushib ketayotgan ekan, yangi virusga chalinib ketyapti. Baraklarda bu juma ish xayr hosil bo'lyapti. Bu nimadan bo'ladi? Surxondaryoda aksariyat odamlar, men o'zim shu yerda ishlab yurib ko'rdim, urug'dan, ya'ni o'sha sartovoy urug'dan ekishadi. Ko'chatni ham misol uchun o'sha uy sharoitida qiladi. Endi qanchalik to'g'ri qiladi, noto'g'ri qiladi, men ularga bir anaqa qila olmayman. Lekin olib chiqib ekkanda bular aprel oyida ekishni boshlashadi. Yoki martda oxirida ekishadi. Ya'ni bular ekkan sharoiti o'sha biz ekayotgan shu namgarchilik anaqa nisbiy namlikdan o'tib ketib, quruq havoga kirib ketadigan paytga ketib kelib qoladi. Rivojlanish fazasida o'sha fazasi qiyin sharoitga keladi. Ha, vegetatsiya davrida. Vegetatsiya davrida misol uchun olib chiqasiz, uni nam holatda turgan narsani issiq yerga ekasiz. U o'zi hamma turpoq o'zini namini topib oladi, suv bergan taqdirda ham misol uchun tepadagi nisbiy namlikka ya'ni bark bilan oziqlanadigan tepadan keladigan havoni o'zi kam bo'lgani uchun u ko'proq ildiz bilan ishlashga harakat qiladi. Ya'ni o'simlik yana qiynaladi. Qiynalgan sari, misol uchun o'zingiz bilasiz, bu immunitetini yo'qotadi. U xoq o'simlik bo'lsin, xoq hayvon bo'lsin, xoq inson bo'lsin. Qiynalgan sharoitda u kasalga ko'proq duchor bo'ladi. Ya'ni kichkinagina hasharot chaqib ketsa ham u kasalga chalinib qoladi. Issiq havo, bitta shamol ursa ham u kasallikka chalinadi. Ya'ni har bir faktor bunga o'sha minusga o'ynaydi. Demak, insonlarda ham yaqinda kasalliklar bo'ldi. Ana shu kasallikdan keyin virusdan keyin immunitetlari juda pasayib qolib, har bir kasalliklar juda yomon organizmga ta'sir qildi. Buni yaqinda insonlarda ham ko'rdik. Demak, ekinda ham ana shu immunitetini juda pastga tushirgandan keyin, ya'ni bunda ham yashash degan faktor bor. Ha. Men yashashim kerak, o'zimdan avlod qoldirishim kerak, o'zimdan urug' qoldirishim kerak degan faktor bor. Bu ertaga siz 1 metrli palay qilasizmi, yarim metrli palay qilasizmi, u o'simlik uni sizni anaqangizga qarab o'tirmaydi. U o'zini yashash davri uchun kurash qiladi. Ha. Ya'ni u gullaydi, hosil beradi, u palayga o'lib qolyaptimi yo'qmi shuni sezadi o'zi. Hosil berib qolib, maydaroq hosil. Mayda bo'lsa ham hosil berib, tezroq shu urug'imni tashab ketib, o'zimdan keyin avlod qoldiray degan harakatni qiladi. Endi to'g'ri, siz hozir siz tomchilab sug'orish, tomchilab sug'orishda berishdir aytdingiz menimcha. Ha, biz endi yerga beradiki dehqonlar, shu yerda amalga kiritgan. Yerga beradigan narsalardan masalan, asosan yer tayyorlayotganingiz, ularda hosil olishi va hali aytib o'tdingiz, foyda olishi, daromad olishi imkoniyati yuqori bo'lar ekanda g'ayrilarga shunday bo'ladimi? To'ppa to'g'ri. Hozirqa misol uchun gektariga biz misol uchun aytadigan bo'lsak, 500 kilo yoki 400 kilo. Siz misol uchun aytgan narsangiz to'g'ri, misol uchun men sort olib ekdim. Bo'ldi, bu ekdi, bundan hech narsa olmadi degan narsa bo'lish kerak. 1 gektarga mavsum davomida qancha mineral o'g'itlar bersak bo'ladi? Mana shu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tsak dehqonlarimizga ozgina.